Qodir avvaliga cho'chib tushdi. Ko'z oldiga pushkar yo'q keldi. Nahotki bular hammasidan xabardor. Agar bilsa nega endi mendan surishtirib o'tiradi? Bilmaydi. Bilsa bunday qilmas edi. Mening nimamga jon achiydi. Bular qorong'u uyda taxmin bilan tosh otib yuribdi. Shu ishonch unga kuch bag'ishladi. Va o'zining o'limdan xabari bor, ammo bunday ahmoqliklardan mutlaqo bexabar qilib ko'rsatdi. Ofitser baribir unga ishonmadi. Konkret so'roqqa tushdi. Anavu rus tunov kuni senga nima dedi? Qodirning yuragi shig'illab ketdi. Qaysi rus? O'zingni go'llikka solma, oftobda uchrashganing. Esimda yo'q. Hech kim bilan uchrashmadim. Kimni ko'ribman? Birdan uning qulog'i tagiga shapaloq tushib qoldi. Nega yolg'on gapirasan? Mana bu nima? U surat ko'rsatdi. Unda Qodir Pushkarov bilan yonma-yon turardi. Mana buchi? Yana birini uzatdi dag'dag'alab. Mana endi seni qo'lga tushirdim deb kibrlanib turgan ofitser Qodirning javobidan besh battar tutoqib ketdi. Qodir esa suratni ko'rishi bilan bu faqat surat. So'zimizni qayoqdan biladi? Shu bilmagandan meni tergayapti-da. Aks holda uning oyog'ini yerga tekkizmay olib kelardi. Demak, bu yog'i menga bog'liq. Ey qalbim, endi metin bo'l. Tillarim tosh qot. O'lsang o'lu, lekin siring ichingda qolsin degan fikr bilan javob qaytardi. Ha, buma. Bir mahal bizning tomonlarda bo'lgan ekan, hozir o'zgarib ketgandir deb so'rayotgan edi. Yana nima dedi? Hech narsa. Ismi nima ekan? Qizil armiyada kim bo'lgan ekan? Bunisini aytmadi. Men ham surishtirganim yo'q. Uning ismini bilganim bilan qornim to'yarmidi? Qorningni to'yg'azsak, bilib berasan? Aytarmidi? Aytmaydi. Bu yerdagi odamlar pishiq ekan. Uning soddaligi ofitserga yoqdi. Mag'rur jilmaydi. Feldfebel bilan ko'z urishtirib oldi. Biz yordam beramiz. Uddalay olmasman. Uddalay olmayman. Bekorga ayg'oqchi deb o'ldirib qo'yishadi. Joning shunaqa shirinmi? Kimning joni shirin emas? Qari onam bor. Ha, balli. O'sha qari onangni ko'rging kelsa, biz bilan ishlashing kerak. Usting butun bo'lmasa ham qorning to'q yurishiga kafilmiz. Yo'q, qo'limdan kelmaydi, uddalay olmayman. Ochlikdan o'lib ketasan-ku bu holda. Qodir boshqa qanday ilojim bor degandek yelkasini mayus qisdi. Shuning ustiga tunov kuni Pushkaryovni to'xtatib, o'z xizmatlarini taklif etgan kapo eshik taqillatib kirib qoldi. U egilib salom berdi. Lekin ofitser ham, feldfebel ham mensimagandek sal bosh irg'ab qo'ya qoldi. Demak, sen sovetlar kelib ozod qilishidan umidvorsan. Ha, qizil shayton. Ofitser yana qutira boshladi. Uning engahidan ko'tarib qo'ydi. Bo'lmasa nega ochdan o'lishga rozisan u? Biz bilan ishlamaysan? Qo'limdan kelmaydi. Yana bo'shashib javob berdi Qodir. Keladi, keltiramiz. Rozi bo'lsang bas. Bu gal Qodir indamadi. To'g'risi, nima deb javob qilishini bilmasdi. Yana o'sha javobni qaytarish quturgan it og'ziga qo'l tiqish edi. Ofitser uning og'zini poylab turdi. Ha deganda javob bo'lavermagach, "Xo'sh, nima deysan?" dedi sabri tugab. Qodir jo'rtaga yana bo'shashdi. Yo'q, qilmayman deyishga botinmay, yotig'i bilan qilolmayman. Uddalay olmayman, dedi. Uddalaysan? Yo'q. Qilasan? Yo'q. Ana shundan so'ngra Qodir yetti uxlab tushiga kirmagan qiynoqni ko'rdi. Buni begona qoraga kirgan daydi itdek urib surib qo'shni xonaga olib chiqdilar. Bir oyog'iga arqon solib, shiftdagi xalqiga osib qo'ydilar. Butun yegan ichgani og'ziga kelib, oyog'idan ushlab bozordan olib kelinayotgan jo'ja xoroz qanotidek qo'llari shalvirab, ancha vaqt qolib ketdi.
Bu arada ofitser shoshmasdan bitta sigareta chekdi. Alla nima haqida kapo bilan nemischalashdi. Feldfebel qayoqdandir chiqib keldi. Yana papiros tutatib chiqib ketdi. Keyin ofitser kapoga nemischalab gapirdi. U qodirga tarjima qilib berib turdi. Savol yana boshidan boshlandi. Ana vurus, senga nimalar dedi? Nimaning rejasini tuzdinglar? U qayerda ishlagan ekan? Biz bilan ishlashga rozi bo'lasanmi yo'qmi? Qodir tushundiki, javob berishi befoyda. Modomiki o'ziga ma'lum sirni ochmoqchi emas, ular bilan ishlash niyati yo'q ekan. Har qanday javob faqat ortiqcha kaltak va haqorat uchun vosita bo'lishi mumkin. U indamadi. Nazarda oyog'i uzilib ketayotganga o'xshardi. Ikki oyog'imdan osganda ham bunchalik bo'lmasdim degan xayol bilan tishini tishiga qo'ydi. Avval to'pig'i, keyin tizzasining ko'zi, undan keyin beli kesak bo'ldi. Sezish hissini yo'qotdi. Bora-bora ikki qo'li ham o'ziga og'irlik qilib qoldi. Qo'ltig'ining osti zirqirardi. Tomog'iga nafasi tiqilib ko'z oldini tuman bosib keldi. Xuddi shu paytda ofitserning "Xo'sh, o'ylab bo'ldingmi?" degan tovushi arang quloqiga kirdi. Saldan keyin o'ylash emas, eshitishdan ham qoldi. Qulog'i tom bitib, ko'z oldini tun qorong'iligi bosdi. U hushiga kelganda boshqa bir kamerada yotardi. Bu yer avvalgisidan sal katta bo'lib, ikkita zang bosgan karavot ham qo'ygan edi. Bittasida yotgan odam u ko'zini ochishi bilan o'rnidan turib, salomlashdi. Nimaga qamalganini so'rab, o'zinikini aytib berdi. Shu bilan kamerada odatda bo'ladigan dastlabki suhbat tugadi. Saldan keyin u odamni olib chiqib ketdilar. Tuni bilan qaytmadi. Ertalab Gitlerni ko'mishga chiqdim. Mendan boshqa hech kim yo'q. Oyog'idan sudrab ko'mib keldim, deb qahqah solib kirib keldi. Kuni bilan kulgidan to'xtamadi. Tuynikdan tushib turgan yorug'ga qarab, qushga o'xshab talpindi. Karavati ustiga chiqib sakradi. Jim qoldi. Yana qahqah urdi. Kamerada Qodir borini payqamadi ham. O'zi bilan o'zi servar bo'lib kunni o'tkazdi. Kechga yaqin olib chiqib ketdilar. Boshqa qaytmadi. U jinni bo'lib qolgan. Buni otib tashlagan edilar. Qodirning unga rahmi kelib, o'z taqdiridan vahimaga tushdi. Men ham jinni bo'lib qolmasam. Ertachiga shu dahshatli vahimadan qutulib, kameraga ko'nikkandek bo'ldi. Uni ko'zdan kechirdi. Avvalgisidan sal yorug'. Tashqaridan sal-pal tovush ham eshitiladi. Bu tovush qulog'iga ilk bor kirganda bag'rini tilib ketdi. Inson tovushining bunchalik hayot baxsh ekanini endi tuygandek edi. Janqoq kishi suvga yopishgandek qo'lini hovuch qilib tashqariga quloq soldi. Lekin tovush kelardi-yu, uni anglab bo'lmas edi. Bu ham bora-bora joniga tegdi. Kamera devorlarini tomosha qilayotib, birdan chumchuq ko'zidek kavakdan bir narsaning chiqib turganini payqab qoldi. Gavharga yo'liqqan gadoydek entikib, uni tortib oldi. U kemirilgan qog'oz edi. Bu kaftdek qog'ozga xat yozilganini yorug'ga solgandagina bildi va o'qidi. Bu yerda siyoh yo'qligidan qonim bilan gugurt cho'pida yozayapman. Men oddiy sovet kishisiman. Maslagim yo'lida halok bo'layapman. Qalbim tinch. Xayr do'stlar. Xayr. Biz yengamiz. A. Avcharenko. Bu xat unga bir odam kuch quvvat baxsh etdi. Pushkaryov umuman qochishni uyushtiruvchi yashirin qo'mita Qodirdan keyin hech kimni nemislar bezovta qilmagandan hayratda edi. Mana bugun 5-chi kun. Uni kuzatish uchun topshiriq olgan Kapo ham 7-chi barak orqasida o'sha bir uchrashgandan keyin lager zonasida ko'rinmay qoldi.
Bu yana qiziq edi. Bu jumboq komitaning qo'lini bog'lab qo'ygan edi. Agar shu hodisa ro'y bermasa yoki Kapo oraga tushib qolmaganida, shu bugun erta lager oyoqqa turgan va o'z baxtini sinab ko'rgan bo'lardi. Hozirgi holatda ish boshlab bo'lmas edi. Balki nemislar shu hodisaning boshlanishini butun lagerni qirib tashlash uchun bir bahona sifatida atayin kutib turgandir. Unda barcha tayyorlik bir pul bo'lishi turgan gap. Qodirni yaxshi tanigan Pushkaryov juda bezovta edi. Qo'mitaning ishi orqaga sudralib putur yetishidan bir cho'chisa, yoshgina ajoyib yigit Qodir uchun yana bir joni achir edi. Nima hodisa ro'y berdi ekan, deb o'ylab o'yiga yetmas edi. Shu payt fikrdoshi arman yigit uni qidirib kelib qoldi. Chiq, Kapo hovlida yuribdi. Seni qidirayotgan bo'lmasin, dedi. Pushkaryov shoshganidanmi yoki hayajondanmi irg'ib o'rindan turib, eshikka otilar ekan, orqasidan yetib kelgan arman yigit faqat u eshitadigan qilib. Hovliqma, hovliqma, deb qo'ydi. Shundagina Pushkaryov o'zining noo'rin harakat qilganini sezib, darrov beparvo tushga kirdi. Chindan ham Kapo uni ko'zlab yurgan ekan. Pushkaryovga ko'zi tushishi bilan bir chetga ishora qilib, uning orqasiga o'tdi. U orqasida yurgancha gapirib ketaverdi. Pushkaryov ham o'zicha ketayotgandek quloq soldi. Kapo Qodir haqida to'plagan xabarni yetkazib ketdi. O'zingiz uningiz uncha-muncha olmos kesolmaydigan oyna ekanligini bilasiz, deb qo'ydi. Yaxshi, dedi xotirjam bo'lib Pushkaryov. Lekin Qodirning tortgan azobidan yuragi achishdi. Endi nima bo'ladi? Aytolmayman. Kamerada yotibdi. Aniq aybi bo'lmasa chiqarib yuborishlari ham mumkin. Aytish qiyin. Lekin yigit 10 yil yotganda ham sizlarga kasri urmaydigan. Bu yoqdan xotirjam bo'lishingiz mumkin. Bunaqasi kam bo'ladi. Xuddi shunaqaligi uchun ham uni qutqarish kerak-da. Aks holda sadqai sar derdik. Kapo bosh qashib qoldi. Bu juda og'ir jumboq edi. Senga topshiriq shu. Bir yo'lini qil, dedi Pushkaryov qat'iy. Boshi qotib qolgan Kapo o'ylab turib, biror to'polon bo'lganda edi, men uni olib chiqsam, deb qo'ydi. Kaponing bu gapi qochishni uyushtiruvchi yashirin komitaning ishini tezlatishga turtki bo'ldi. Qodirdan ko'ngli tinchigan komita yana ikki avtomat qo'lga tushirgandan keyin qochish kunini belgiladi. Otishma vaqtida Qodirni kameradan olib chiqishni turmani yaxshi bilgan Kapo bilan yana 5-6 kishiga topshirdilar. Bu boshqa gap, dedi Kapo. Ketidan qistirdi. Omon-eson bu jahannamdan qutulib olsak, mening kimligim haqimda o'zingiz guvohlik berasizlar. Bu yoqdan ko'nglingiz to'q bo'lsin. Bu amalim xatoyimning majburiy oqibati edi. Bir kuni hammasini aytib beraman. Albatta. Yakshanba kuni nemislar ayni shirin uyquda yotadigan tong otarga yaqin lager oyoqqa turdi. Tayyorlik puxta bo'lgandan operatsiya shunaqa tez va muvaffaqiyatli amalga oshdiki, qochoqlar bir soat ichida mo'ljallangan o'rmonlarga kirib oldilar. Qodirni kamerasidan juda epchillik bilan olib chiqqan Kapo lager darvozasida o'q yeb yiqilgach, uni ikki kishilashib ortboqlab kelgan Qodir saldan keyin yo'lda o'rmon og'zida qoldirishga majbur bo'ldi. U hayotdagi o'z burchini o'tab bo'lgan kishidek ko'zini mangu yumgan edi. Kapo o'z halokatini bilgandek, qo'ynidagi bir parcha qog'ozga shunday deb yozib qo'ygan edi. Pavlitskiy Vadim Todorovich, nemis tili o'qituvchisi. Keyin adresi. Bir oydan keyin o'rmonda paydo bo'lgan partizanlar atriyadi og'ziga tushdi. Bu atrofda nemislarning halovati yo'qoldi. 11. Ona yurtga qaytganda. Qodir ona shahriga kirib kelganda ayni yoz edi. Bu yurtning yoziga nima yetsin? Ishkomida charoz qorayib, polizda 40 xil qovun dum beradi. Nashvatsi atir taratib, qimizak olmasa ko'ngil ochadi. Gilosi ko'z qamashtirib,
anjiri til yoradi. Qayrag'ochdagi savat uyasida laylak tomoq qoqib, musichalar kukulashganda, zaxchi chag'illab, bulbullar bog'u chamanni kuyga g'ar qilganda, ariq suvi osmondek tinib, qo'ng'irog'ini bir tekis chalganda, kunduzi tuprog'iga tuxum ko'msang pishkudek isib, oqshomi orombaxsh salqin tortganda, bu o'lkani aylanganmisiz? Mirishkor bog'bon supasida bir bosh husayni yoki echki emarni suvga chayib yeb, bobo dehqon chaylasida tunab, saharda ananas, ko'kcha, oq urug'ning tarsillab yorilishini eshitganmisiz? Shoda-shoda ko'sak bog'lagan ko'm-ko'k paxtazor boshida, ayni tush paytida usta paxtakor qo'lidan bir piyola ko'k choy ichib, yog'liq palovdan keyin o'nlab kanal, yuzlab anhorlardan biriga sho'ng'iganmisiz? Yo'q. Demak, mo'jiza yurtni ko'rmabsiz. Dunyoda shunday oromijon ham bo'lishini bilmabsiz. Ana shularni o'ylab, ona shahrida poyezddan tushgan Qodir ilk qarashidayoq hamma yoqda bundan necha ming kilometr uzoqdagi dahshatli urushning ta'sirini ko'rdi. Yuzidan yoshlik shodu xurramligi, quvnoq sho'xligi sochilib turgan yigitlar siyrak, otasi, aka-ukasi, eri, farzandini frontga jo'natib, ularning o'rnini bosgan qizjivon, o'smir keksalarning rangi ro'yida avvalgi zavq, shukuh, tabassum yo'q. Kiyim boshlari ham soddalashgan, yengil botinkalar, tuflilar o'rnini qo'pol etik, ipi qayishli og'ir botinkalar, ipak o'rnini ip almashgan edi. Qarashlar og'ir va o'ychan. Boshiga mushkul ish tushib, pardoz andozini unutgan juvondek ko'cha ko'ylarning burungi fayzi yo'q. Tramvayning jiringlagan tovushida ham qandaydir o'zgachalik bordek. Urush go'yo bu shahar, bu yurtning husnini o'g'irlab qo'yganga o'xshardi. Qodir telegramma bermagan edi. Hammaning o'z ishi boshidan ortib yotgan hozirgi tig'iz paytda hech kimni ovora qilgisi kelmadi. Azizaning frontdaligini xatdan bildi. Uni kutishga oyisi-yu, jannat kelinoyisi chiqa oladi xolos. Kim biladi? Onasi akasining g'am ustiga Qodirning shuncha vaqt bedomu darak bo'lib ketgandan keyin qanday ahvolga tushgan? Ehtimol, g'am bukib qo'ygan. Stansiyaga chiqishga yo kuchi yetadi yo yo'q. Bu oila boshiga qora kun tushganda mehribonlik qilib turgan kelinoyisini bezovta qilishni o'ziga ayb ko'rmadi. Indan keyin bu kunlarda vokzalda kishi kutish, gul tutish, qabriston tepasiga marhabo, xush kelibsiz deb yozib qo'yilgandek erishga o'xshab ko'rinadi. Shoshmasdan kirib borsa ham bo'laveradi. Nimani qoyil qilib kelyaptiki, uyiga telegramma berib vokzalga odam to'playdi. O'sha tongda nemis lagerdan qochgandan keyin Pushkaryov tuzgan partizan otryadida jang qilib yurdi. Poyezd qulatdi, ko'prik portlatdi, ko'p qatori chog'i kelgan nemis garnizonlarga hujum qildi, xoinlarni tutib otdi, razvedkaga bordi. Xullas, nima buyurilsa yo'q demadi, qo'lidan ne ish kelsa bosh tortmadi. Shunday to'qnashuvlardan birida soni va qornidan o'q yeb uzoq yotdi. Oxir bo'lmagach, samolyotda katta yerga evakuatsiya qilishdi. Dengiz yoqasidagi bir shaharda keragicha davolab, mana endi 6 oy o'tkazishga yuboryaptilar. Qodir tanish ko'chalardan o'tib, eshigiga yaqinlashgan sari yuragi gup-gup urar, nafasi o'pkasiga tiqilardi. Bu nima? Hayajonmi? Yo'lida ko'zi to'rt mehribon onasining sog'inchimi? Nemis lagerda tortgan azob uqubatlarining xovrimi? To'kkan qonning shukuhi, ona shahrining olov mehrimi? Nima bu?
U bir burda qora nonga zor bo'lib, lagerda ozib to'zib, bitlab yurganda, iflos nemis ofitseri kaltaklab-kaltaklab oyog'idan shiftga osib qo'yganda shu lahzani, shunday totli lahzani o'ylaganmidi? Ha. Bular bari osmondagi oy momaga qarab talpingan go'daknikiday shirin xayollar edi xolos. Mana ko'z oldidan bir lahza ham nari ketmagan o'sha oddiygina eshik. Mana uning ostonasi tubidan shaldirab oqqan kumush ariq. Mana chinorga bir shoxini erkalik qilib qo'yib turgan akatsiya daraxti. Shoxlar orasida chumchuqlar ham avvalgidek chug'urlashadi. Osmon ham o'sha, quyosh ham o'sha. Hamma-hammasi o'z joyida. Faqat ulardan urush tufayli fayzu orom ketgan, tinchlik ketgan. Ana shu chinor, ana shu ariq, ana shu chumchuqlar, ana shu osmon, quyosh, yer, esgan shamol, ana shu ona shahar, go'zal yurtning husni, latofati, ko'rki, jozibasi bo'lmasa, zavqi shavqi, farog'ati, fayzi halovati bo'lmasa, ularning dardi bilan yonmasa, frontlarda qon kechib, lagerda zardob yutib, dushman orqasida jang qilib yurarmidi? Shular borki, uning bag'ri butun, ko'ngli tinch. Qodir hayajondan titragan qo'llari bilan eshik zulfini ushladi. Asta itardi. Qani ilk bor kimni ko'rarkin? Hovli suv quygandek jimjit. Adolat xola qo'shninikidan o'tgan balx tut soyasidagi supachada nima bilandir ivirsib o'tiribdi. Ko'zida ko'zoynak, boshida oppoq toka ro'mol. Men ketganda ko'zoynak tutmas edi. Demak, ancha qaribdi-da. Tag'in ham fil ekan. Shuncha g'amga bardosh berib kelyapti deb o'yladi Qodir. Birdan kirib borib, uni qo'rqitib yubormaslik uchun tomoq qirib yotaldi. Har qachongiday ziyrak jon bolam xola keksalarga xos sifolik bilan tovush kelgan tomonga qaradi. Qaradi-yu, eshikda turgan odamning kimligini aniq ko'rmagan bo'lsa ham, onalik qalbi bilan uning Qodir ekanini tuydi. Darrov ko'zidan ko'zoynagini olib, yana termildi. Endi yaxshi tanib, shoshib qoldi. O'rnidan turaman deb supa chetidagi piyolani tushirib yubordi. Qodirjon, bolam, bolaginam. Ona boshqa bir so'z aytolmay, yalang oyoq kelib o'g'lining yelkasiga qo'lini tashladi, yig'lab yubordi, sevinchidan hong-hong yig'ladi. O'z oyoqlaring bilan eshik qoqib kirib kelgan kunlaring bor ekan-ku, onang bechorani buncha qiynamasalaring, biringniki yetmaganday, seniki ham bormidi jon bolam, sen-ku qamoqda emas eding, muncha jim bo'lib ketmasang, onam kuyib o'lsin dedingmi? Adolat xola yillab yuragida yig'ilib yotgan sevinchini ham, ginasini ham aytib tugata olmas edi. U dam kuyinib yig'lar, dam ko'z yoshlari orasidan kulib, o'g'lini qayerga o'tkazishini bilmas edi. Qodirning ham o'pkasi to'lib, dimog'i achib kelsa-da, o'zini arang tutib, yoshini ichiga yutdi. Yelkasidagi safar torvasini supa chetiga qo'yib, o'zi ham sholchaga omonat o'tirdi. Adolat xola uydan nimdoshgina ko'rpacha olib chiqib to'shadi. Tur bolam, yerda o'tirasanmi? Ko'rpachaga o't. U yer zaxli qiladi axir. Qodir etigini chiqarib tashladi. Ona nimdosh bir kalish olib kelib, supa ostiga qo'ydi. Akangniki, bolam kelsa kiyadi deb olib yuribman. U kelgunicha sen kiyib tura qol. Aka ukanikining aybi yo'q. Borib kelganimizdan beri undan darak yo'q, bolam. Nimaligini bilmayman. Xat yozamiz, javob yo'q. Surishtiraman, birov bir narsa demaydi. O'z yog'imga o'zim qovurib yuribman. Ona bu gal o'rtanib yurak bag'ri ezilib, ko'ziga yosh oldi. Lekin baribir qarshida o'tirgan o'g'lining kelish sevinchi ustun chiqib, doka ro'molining bir uchi bilan ko'zini artdi. Bu qilmishiga uzr so'ragandek. Sen xafa bo'lma bolam, ko'zim shunaqa seryosh bo'lib qolgan. Kishi qariganidan keyin shunaqa bo'lar ekan, dedi.
va samovarga olov tashlab yubordi. Dasturxon yozar ekan nonga bo'lgan o'chirtdan olib qo'ydi. Kallay saharlab o'chirtga chiqaman. Mana bugun g'aflat bosib uxlab qolgan ekanman. Nonsiz qoldim. Endi kechqurun kelgandan olaman. O'chirdim bor. Xurinisoning ketidanman.